Qandoq baxt bu, qani aytinglar. Nafas olsak, his qilsak, ko'zimiz bilan ko'rsak, Allohni yaratib qo'yganini qaraydi, chevarligini. Hozir bizani eshitib turibdi, ko'rib turibdi. Shayximiz Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ham kitoblarida o'qiganmiz. Allohni eslab gaplashamiz-ku, farishtalar tushar ekanda. Farishtalar qamrab olar ekan. Bizi shundoq kelib ketishimiz xato ekan bu dunyoga. Prosta tak shundoq kelib yengil qarab bo'lar bo'lmas behuda narsalar bilan o'tkazib yuborishimiz kunimizni, yillarimizni, umrimizni shunchaki o'tkazib yuborishimiz bu bilmadim, juda ham bir qaytarib bo'lmas umrga arzimaydi-da. Ya'ni bu dunyoga bir marta imkon berilgan-u, bir marta qayta uyg'onishimiz aniq. Allohning va'dasi haq. Inshaalloh Robbil alamin jannat haq. Qayta uyg'onamiz, faqat bu dunyoda emas. Behikmat kelmaganmiz-da, bizani har birimizni, mana hozir eshitib turgan bo'lsanglar, har birimizni bizani missiyamiz bor-da. Bir Allohni yaratib qo'ygan bir bizni qaysidir qiladigan ishlarimiz bilan Allohni yaratuvchi sifati bor-ku, shu sifati bilan bizani qo'limizda nimadirlar yaratilinadi-da Allohning izni bilan. Alloh bizani qo'limiz bilan yaratib qo'yadi, ya'ni biza bir sabablarni qilganimizda shu sababini qilishimizda ham Alloh bizga o'zi ilhom beradi-da. Faqat ilhom berishida Allohdan so'rasak, agar shayton aralashsa, Alloh ilhom bermaydi. Bizni nima qilayotganimizni ham o'zimiz bilmaymiz daji. Shayton aralashsa, bizani do'stimiz shayton bo'lib qoladi. Tushunasizlar? Bizani do'stimiz Alloh bo'lsa, tasavvur qilinglar. Nima bo'ladi?